Bugun qizlarni raqslarini, ko'plab gemalani, chiroyli uylani, vayronaga aylangan kinoteatrni ko'ramiz va o'chakda o'tirib ovqatlanamiz. Sennaya savdo markazi joylashgan Yefimova ko'chasi bo'ylab yurilsa, Fontanka daryosini chiqish mumkin. Katta guruhga qo'shilib aylanishmi yoki 2-3 kishilik kichik guruhdami, o'zingiz tanlaysiz. O'yin gulgini yoqtiruvchilar uchun musiqa qo'yilgan va spirtli ichimliklar tortiladigan gamalar ham bor. Barmen ham o'z joyida, ko'rishingiz mumkin. Bugungi kunda Peterburgda bor bo'lgan 90 dan ortiq daryolar ichida Fontanka mashhurligi bo'yicha Nevadan keyin 2-o'rinda turadi. Meni YouTube'ga ishlagan eng birinchi video ham Neva daryosi haqida edi. Ham ichki, ham tashqi sayyohlar uchun eng sevimli suv marshrutlaridan biri bo'lgan Fontanka haqida boshqa safar to'liqroq gaplashamiz. Hozir esa yo'lda davom etamiz. Ko'pirdan o'tib chapdagi dor ko'chadan to'g'riga yurilsa, Большой Казачий переулок chiqadi. Sho'rda o'ng tomondagi panjarali arkadan girsangiz, ajoyib hovliga chiqasiz. Hovli 4 tomoni baland uylar bilan yopilgan va faqat yuqori qismi ochiq. Bunday hovlilarni dvor kolodets, ya'ni quduq hovli deydilar. Peterburgda bundaylar ko'p. Ko'rishingiz mumkin. 1, 2, 3. Hali o'zimiz ham keyingi videolarda yana borib ko'ramiz. Internetda bu graffiti muallifi haqida hech narsa topa olmadim. Devorda esa Maisy deb yozilgan. Google'da Maisy deb qidirsam, faqat inabula chiqdi. Bu qush golubaya soyka deyiladi. O'zbekchasi ko'k jay. Google shuni deb ko'rsatdi. Peterburg o'zi qadimiy, chiroyli shahar bo'lgani uchun bu shaharda aylanishni dim yaxshi ko'raman. Har vaqt o'zim bilmagan, notanish, noma'lum ko'chalardan kirishni ham yoqtiraman. Chunki kutilmaganda shunday chiroyli joylarni topib olish mumkin. Men ham bu joyni umuman kutilmaganda topdim. Shunday chiroyli joylarga kelib qolgan vaqtimda odamning ruhi nechikdir tinchlanganday bo'ladi. Bu o'zina xos yoqimli holat. Shuning uchun ham Anton Putushkin doim aytadi: sayohat qilinglar. Bu shunga arziydi. Agar kimdadir bu hovliga kelib chiroyli rasmlar tushish niyati paydo bo'lgan bo'lsa, Telegram kanalimda adres va koordinatalarini qoldiraman. U yerdan chiqib yana ozgina yurib yosh tomoshabinlar teatri yoniga kelganimda 50 ga yaqin yigit-qizlar yig'ilib raqs tushib turganini ko'rdim. Teatr zinalarida tomoshabinlar va ishtirokchilarning oila a'zolari o'tiribdi. O'rtadagilar esa koreys va yapon madaniyatini sevuvchi yoshlar.
Bu raqslarning videolari juda uzun bo'lganlik sababli YouTube'a qo'yib ko'rsata olmayman. Video cho'zilib ketishi mumkin, lekin Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Qiziquvchilar bo'lsa kirib ko'rishlaringiz mumkin. Biz esa yo'limizda davom etamiz. Yo'lga chiqishdan oldin do'konda yaxshi narsa topdim. Zo'r narsa topdim. Hozir borib, Xudo xolasa, uya shkapa kitoblarni yanına, kitoblarimni yanına qo'yib qo'yaman. Grafiti bilan bejalgan uyning yonida semichka o'sibdi, qaranglar. Shaharning o'rtasida ko'rish g'alati bo'ladi ekan bunday narsalarni. Shu kuni ko'cha sal isroqadi. Endi nechik sal. Ko'ydirib turibdi, ko'ydirib. Kamyob holat Peterda mening quyosh. Kamerani qo'shdim, endi bayram bo'lib yotgan yerni ko'ramiz birga. Bu madaniyat saroyi oktyabrning 10 yilligi deb nomlangan. Binoning o'zi 1902-yil qurilgan, 1927-yildan boshlab madaniyat uyi bo'lgan. Turli yillarda kinoteatr, majlislar va konferensiyalar zallari, ko'rgazmalar o'tirilgan, yoshlar uchun klub bo'lgan. 2009-yilda binoni xavfli deb e'lon qiladilar. Shundan beri shu ahvolda yotibdi. Ko'na rasmlardan 2-3sini qo'yib ko'rsataman. Shu kuni olingan materiallarni ko'psi o'chib ketgani sabab bu joyga hali yana qaytamiz. Bu joyning tarixi haqida boshqa videoda to'liqroq gaplashamiz. Hozir esa men olgan videolarni, kadrlarni ko'ringlar. Atrofni ko'rdingizlarmi, nechik ekan? Zo'r joy. O'tgan safar kelganda bu darajada ko'p chizib to'silgan yerlar yo'q edi, kamroq edi. Lekin bu safar yaxshi e'lon. Rassomlar qo'ldan kelgancha harakat etgan. Avval yon tarafda giradon eshik bor edi, lekin uni damirlab, suvar karat tashlabdilar. Hozir giradon boshqa eshik bor. Eshik emas, aniqroq ikkinchisi do'shik. Birinchisi eshik edi, ikkinchisi do'shik. Biz o'tgan safar kelgan vaqtimizda yaxshi do'shikdan chiqmadik qaytib. Hozir yon tarafga o'taman desam, ina bu men turgan chiroyli divalning orqa tarafida uchsi
ichib o'tiribdilar. O'tadimi bo'lsam, muammo chiqsa. Endi ular o'zlari bilan o'zlari bir tarafdan ko'dan. Baribir sal g'alatiroq. İçana giriş bir özüme korkunçlu bo'lib turadi. Çünkü içana girganda aynalar, eshiklar beklab tashalganini gördümden qarang'i edi. Keyin ozgina ko'chada turdim. Arxatimlar kelib qoldilar. Shular bilan birga girdik keyin. Ular ham qiziq bo'ldi. Girdik, yuqoriga chiqdik. Uchak ustundamiz. Da madaniyat uyi, kino teatr, hem teatr hem kinoteatr bo'lgan joyni bunday ahvolda ko'rish og'ir qadamlar. Hozir sizlarga zalni yuqoridan ko'rsataman. Yana pastdan ham ko'rdik, endi yuqoridan ham ko'ramiz. Bir yanıp ham ketgandan. Necha yildan beri ishlatilmay turgan yetmaganni yanıp ham ketgan. Arxatimlar rasmlari tushib qolibdilar, aylanib, o'rgilib. Mana esa katta zalni ustunda yuribman ekinda. Shox-shabbalar yurishib boshladi. Tam. Bu yerda stalbani to'kib paydo bo'libdi. Yongan ağaçların üstünde yürüyüş. Tamam. Yapımlı holat maskudan. Quyosh botishini tushirish niyatim bor. Tak. Asosiysi to'qa bermaslik. Kulatada tashidi. Bir sekundda kulatada tashidi. Teatra qo'shilib men ham kul olib qolaman keyin. Конечно. Dahshatli darajada qo'rqinchli. Dahshatli o'zi qo'rqinchli degan kudan ko'rsataman. Şuradan o'tib keldim. Tasavvur etinglar 3 etajli zdaniyani ustida turibman hozir. Balki 4 etajdir. Hamma yer rasvo. Lekin quyoshni videoga olish uchun eng yaxshi joy menimcha. Qo'lda kamerani qo'yib olishim kerak bir amallab, quyosh botib ketgan burun. Kamerani quyosh botishini videoga olish uchun qo'ydim. U vaqtda esa men o'zim o'tirib ovqatlandim.
Videoni chiroyli manzara bilan tugatamiz. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat.